Toshkentda yana reydlar boshlandi. Bu gal Baxtiy Tashkentskiy yoki Salimboy emas, balki avtomobil oynalarini ruxsatsiz qoraytirgan, turli migalkalar o'rnatgan, yonida psixotrop dori vositalaridan tortib, sovuq qurol olib yuradiganlar nishonda. Tadbir nomi esa xavfsiz tun. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi tomonidan o'tkazilayotgan mazkur reydlar 3-fevraldan 4-fevralga, 4-fevraldan 5-fevralga o'tar kechasi Toshkent shahar sektor rahbarlari ishtirokida jinoyat profilaktikasi va jinoyatchilikni kamaytirish maqsadida o'tkazilgan. Ushbu reyd tadbirlari qoidabuzar, hujjatsiz harakatlangan mas haydovchilarni, shuningdek, psixotrop va narkotik moddalarni tashuvchi yoki yonida sovuq qurol bilan harakatlangan fuqarolar hamda qidiruvdagi shaxslarni aniqlash uchun amalga oshirilgan. Reydga jami 800 ga yaqin xodim jalb qilingan. Ichki ishlar xodimlari tomonidan reyd davomida 2100 nafar shaxs tekshirilgan. Shuningdek, 28 nafar shaxsda giyohvandlik va kuchli ta'sir qiluvchi vositalar borligi aniqlangan. Bundan tashqari tekshiruvda 117 nafar fuqarodan 122 xil turdagi o'tkir tig'li predmetlar qo'lga olingan. Bular 71 ta pichoq, 4 ta bita, 2 ta kastet, 2 ta pnevmatik qurol va 6 ta boshqa turdagi o'tkir tig'li predmetlar. Reyd davomida qidiruvda bo'lgan 4 kishi ushlangan. Shuningdek, yo'l harakati xavfsizligi xodimlari tomonidan 7544 ta avtomobil to'xtatilib, jami 2830 ta qoidabuzarlik aniqlangan. 762 ta transport vositasi jarima maydoniga qo'yilgan. Yuqoridagilardan 380 tasi qo'pol qoida buzish, 55 tasi transport vositasini mast holda boshqarish, 582 tasi hujjatsiz avtomobil boshqarish, 87 tasi svetoforda noto'g'ri harakatlanish, 22 tasi esa yo'l patrul xizmati xodimi talablarini bajarmaslik, 26 tasi ruxsatsiz oynalarni qoraytirish, 33 tasi avtomobilni qayta jihozlab, turli migalkalar o'rnatish, 39 ta davlat raqamini yashirish va 1979 ta boshqa qoidabuzarliklarni sodir etganlik holatlari aniqlangan. Ma'lumotlarga ko'ra, xavfsiz tun tadbirlari hali davom etadi. Voqealar rivojini qalampiruzda kuzating.